N'inchi darajali ildiz. Demak, bugungi darsimiz n'inchi darajali ildiz. Biz bundan oldingi darslarimizda kvadrat ildiz va umumiy ildizlar haqida tushunchalarni o'tganmiz. Hozir esa n'inchi darajali ildiz haqida gaplashamiz. Xo'sh, birinchi ta'rifni keltirib olamiz. Agar A darajasi n b bo'lsa, u holda A n'inchi darajali ildiz ostida b ga teng bo'ladi. Ya'ni xo'sh, n'inchi darajali ildiz ostida b A agar A ning n'inchisi b ga teng bo'lsa. Bunda b soni demak n'inchi daraja ildiz ostida bo'ladi. A esa u n'inchi darajali ildiz ostida b ni anglatadi. Xo'sh, ana endi ildiz darajasi ildizning doim mana bu qismida joylashgan bo'ladi. Xo'p, demak, agar n 2 ga teng bo'lsa, bu kvadrat ildiz hisoblanadi. Agar n 3 ga teng bo'lsa, bu kub ildiz deyiladi. N 4, 5 yoki 6 va hokazo. 4-chi, 5-chi va hokazo, ya'ni 6-chi darajali ildizlar deb o'qiladi. Xo'sh, belgilanishi ildiz ostida n taqsim a. Xo'sh, demak biz buni agar ildiz ostida a ko'rinishda yozsak, aslida kvadrat ildiz ostida a ni anglatadi va 2 dan tashqari barchasi mana bu ko'rinishda son orqali yoziladi. Faqatgina eng kichik daraja 2 bo'lgani uchungina mana bu yerga hech qanday son yozilmaydi. Xo'sh, demak, ildizli ifodalarni boyagi ta'rifga ko'ra, ya'ni tepadagi, yuqoridagi ta'rifga ko'ra yozib chiqamiz. Masalan, ildiz ostida, kub ildiz ostida 8, natija esa 2. Chunki 2 ning kubi bu 8 ga teng bo'lgani uchun. Xo'sh, demak, biz mana bu holatdan kelib chiqishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yoki-da 4-darajali ildiz ostida 81 bu 3 ga teng. Ya'ni 3 ning 4-chisi 81 ga teng bo'lgani uchun. Xo'sh, 5-darajali ildiz ostida 32 bu 2 ga teng, chunki 2 ning 5-chisi 32 ga teng bo'ldi. Kub ildiz ostida -27 -3 ga teng. -3 ning kubi -27 ga teng bo'lgani uchun. Xo'sh, ana endi muhim farqni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, toq darajali ildizlar, ya'ni 3, 5, 7 va hokazo. Xo'sh, musbat ham manfiy ham sonlarni o'z ichiga oladi, ya'ni manfiy va musbat sonlar mavjud. Xo'sh, masalan, aytaylik. Xo'sh, kub ildiz ostida -27 yoki 5-darajali ildiz ostida -32 yoki-da xo'sh, 7-darajali ildiz ostida 128 yoki manfiy yozmasligi ham mumkin. Umuman barcha holatni qabul qiladi. Juft darajali ildizlar, ya'ni 2, 4 aytaylik 6 va hokazo, ular demak musbat sonlarni qabul qiladi, o'z ichiga oladi. Demak, manfiy sonlarni qabul qilmaydi. Masalan, 4-darajali ildiz ostida 16 bu 2 ga teng. Xo'sh, ana endi 4-darajali ildiz ostida -16 bu mavjud emas. Faqat haqiqiy sonlar orasida, demak bu mavjud emas. Ana endi xossalarni ko'rib chiqamiz. Xo'sh, ildiz ostida A, n'inchi darajali ildiz ostida, n'inchi darajali ildiz ostida B. Agar ildizlar darajalari bir xil bo'lsa, biz uy ko'paytmani umumiy
daraja ostida yozishimiz mumkin. Ya'ni umumiy ildiz ostida yozishimiz mumkin. Yoki da n'inchi darajali ildiz ostida A taqsim n'inchi darajali ildiz ostida B. Agar darajalar bir xil bo'lsa, bo'linma bo'lsa, ularni ham biz umumiy ildiz ostida yozishimiz mumkin. A taqsim B. Xo'sh, yoki da n'inchi darajali ildiz ostida A ning n'inchisi bo'lsa, biz buni demak darajalar qisqaradi va A ga teng deya olamiz. Va undan keyingi oxirgisi ildiz ostida n'inchi darajali ildiz ostida A ning m'inchi darajasi bo'lsa, bu A ning m taqsim n'inchi darajasi ko'rinishida yozish imkoniyatini beradi. Mana shu narsaga juda ham e'tibor berishimiz kerak. Demak, ildizni daraja ko'rinishini ifodalash imkoniyatini beradi bizga. Xo'sh. Qisqa n'inchi darajali ildiz osti haqida tushunchalar mana shulardan iborat.